Ana shu o'zi mani sumkacham. Sumkacham ichidan hozir ayolni sumkasini ichidan bir man chiqmayman deganda buni ichidagi analarni o'zi obzor qilamiz. Nimalar bu? Tak. Bu kurs anaqasi qog'ozi. 50 ming pul, bu esa sena. Kecha domni ключini alishtirgan edim. Bu mana bu gulurug'. Bu salfetkamni anaqasi. Bu yerga hech narsa qolmadi. Bunisini qilamiz. Tak. Влажный 2000 so'm pul. Bu anaqa kartamni urgani cheki. Mana bu ham gulurug'. Citramon dori. Bu esa achkim. Bu pudram. Yana nimalardir bu. Qizil ko'k ruchka. O'yni kaliti. Ro'mol tug'nagich. Shuncha narsa bir sumkachaga. Mana. Bekorga anaqa qilmaydida blogerlar reklama qilib ayolni sumkasini ichidan alam-jahon narsalarni olib chiqaveradi, olib chiqaveradi. Erkak og'zini ochib yeb qoladi-ku, xuddi o'shanda bu haqiqiysi. Manaki shuncha narsa bir mana shu sumkachani ichiga qo'yib.